Endi sizlarni xabaringlar bormi, yo'qmi, bilmayman. Hozir kunda o'quvchi avtomaktab bitirayotgan vaqtda E-avtota'lim dasturidan ichki imtihon topshiradi. Bu tashqi imtihon testi boshqa, bu E-avtota'lim tuzgan test boshqa umuman. Avtomaktab bitirganlar, ancha yillik haydovchilar va avtomaktabda o'qiyotganlar. Qarang, hozir sizlarga savollarni ko'rsataman, ayrimlarini topa olasizlarmi, yo'qmi? O'zi shu savollar kerakmi, yo'qmi haydovchiga? Kommentariyada fikrlarni qoldirasiz. Birinchi savol. Harakatchan, ochiqko'ngil, do'stona va hamdard odam temperamentning qaysi turiga kiradi? Endi qaranglar, keyingi savolga e'tibor beringlar. Haydovchiga monotonlikka qarshi nima yordam beradi? Qiyin, topolmayapsizlar. Endi mana bu savolga nima deysizlar endi? Transport oqimida harakatlanayotganda qo'shni tasmada harakatlanayotgan haydovchi to'satdan sizning tasmangizga burilib, sizni tormozlashga majbur qildi. Bunday vaziyatda siz nima qilishingiz kerak? Mana sizlarga ayrimlarni ko'rsatib o'tdim. Bunga o'xshagan savollar juda ham ko'p. Shoshilmanglar, layk bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Bu videoni avtomaktabda endi o'qimoqchi bo'lib yurgan, o'qiyotgan tanish bilishingizdan tashlanglar.